Assalomu alaykum. Kun o'z sog'lom hayot loyihasini davom ettiradi. Bugun siz bilan odamlar, hayvonlar va o'simliklar hisobiga yashovchi parazitlar haqida suhbatlashamiz. Parazitlar gelmentlar yoki gijja deb ham ataladi. Hozirgi kunda parazitlarning 250 dan ziyod turi ma'lum ekan. Xo'sh, hozirgi kunda odam organizmida parazitlarning qaysi turlari ko'proq uchramoqda va undan qutulish yo'llari qanday? Bu savollarga tajribali mutaxassisdan birgalikda javob olamiz. Parazit mana o'z so'zi bilan aytib o'tiribdi. O'zlaringiz aytgandek, parazit ya'ni birovning hisobiga yashash degan ma'noda. Parazitologiya deganda ham xuddi shunaqa. Ya'ni xo'jayin inson, gijjalar boshqa deymiz, kiradi va u o'sha xo'jayinning hisobidan yashaydi, ovqatlanadi. Ya'ni bollaga biz ko'proq agar olib keladigan bo'lsa, bollaga kerakli vitaminlar, mikroelementlar, bolla uchun kerak, bollarni o'sish uchun kerak bo'lgan har qanday oziqa bilan oziqlanadigan hayvonlarga biz hayvon deb aytsak bo'ladi ularni. Sodda jonivorlar hisobiga parazitlar deyiladi. Gijja boshqa, sodda jonivor boshqa. No, ikkalasi ham parazit. Bizda mana kunida nechta bemorlar mana bizga vahima bilan kelishadi. Lom bilan. Men birinchi savolni aytaman. Tabriklayman. Sizda gijja yo'q desam, onalarning ko'zimga qanaqa bo'ladi? Kakata. Qanday? Menda bolamda lom bilan bor, aytaman. Yo'q, lom bilan bu gijja emas. U oddiy, sodda jonivor. Va buni biz blankamizda ham отдельно qilib ko'rsatib qo'yganmiz grafa agar qalni grafasini ko'radigan bo'lsak, qarang, oddiy jonivor eta alohida ketib turibdi va gijja tuxumi bu alohida ketib turibdi. Agar u bitta narsa bo'lganda edi, bitta qatorda turardi. Va menda mana bunaqa analiz juda ham ko'p. Masalan, bir kunda ishxonamizga 10 ta, agar o'rtacha bolasini ahvoldan kuyinib, gijja uchun axlat topshirganlar bo'ladigan bo'lsa, keling shu 10 tadan ba'zida 10 ta ham ba'zi 9 tasida, ba'zi 8 tasida mana bu kartinka ko'ramiz. Qarang, oddiy jonivor va gijja tuxumi. Mana shu kartinkani men onalarga ko'rsatganda men aytamanki, bolangizda gijja yo'q desam, nimaga deydi? Bolangizda oddiy jonivor, sizda lam bile bor deyman. Nima farqi bormi? Ha, farqi bor. Ya'ni gijja bu ko'zga ko'rinadi. Ko'payish uchun bularga qo'shilishi kerak va tuxum tashlash kerak. Alam bilala esa, bulam bila bu spetsialni shunaqa narsa biz yana aytayapmiz. Oddiy jonivorga kiradi. U o'zidan o'zi ikkiga bo'linib ketaveradi. Hech qanaqa er xotin, ko'payish, tuxum qo'yish narsa yo'q. Mana, o'zi bitta edi, bo'lindi ikkiga. To'rga, kvadratida ko'payib ketaveradi. Mana yozib qo'ygan binarniy deleniya, ya'ni bitta edi, ikkita bo'ldi, to'rtta edi, sakkizta, dvoynoyda, 16ta, 32ta, 64ta. Hozirgi kunda juda ham ko'p anaqa parazitlik qilib qilayotgani ham mana shu hozirgi kunda lam bilan juda ham ko'p. Va lam bilan vot mani fikrim, bu lichna mani fikrim, o'zimning shaxsiy fikrim. Shikoyat bo'lsa davolash kerak. Shikoyat bo'lmasa davolash shart emas. Gijja bu davolanish shart. А вот oddiy jonivor bu shunaqa narsaga aytayapman-ku. Bu o'z ikkiga bo'linib ketaveradi, oti bilan oddiy jonivor va har doim aytaman, lam bilan shikoyatiga qaraymiz. Shikoyatida agar bizada o'sha bizga kerakli shikoyatlar bo'ladigan bo'lsa, bola bo'lsa bolaga mos shikoyatlar, kattalar bo'lsa kattalarga mos shikoyatlar bo'lsa, agar ha sizni davolaymiz, bo'lmasa shikoyatlar yo'q bu yo'q desa davolamaymiz deymiz. Xohlasangiz men daj aytib berishim mumkin. Demak, keling mana shu bemorni ko'raylikda. Mana 2008-yilgi bemor topshirgan. Mana burada hamma narsani ko'rib turibmiz. Lam bilan 2 tor. Biz aytamiz deb, lam bilan soni anchagina ko'p. Ich ketish belgilari bo'lib turibdi. Bu ham bir fikr. Xo'sh, kim men aytaman? Bolangiz ertalab choy ichkisi keladimi? Savol. Ishtahasi yaxshimi? Kunni bilan yuraveradi, och qorinda yuraveradimi? Injiq, jizzakimi? Ich o'z-o'zidan ketadi, o'z-o'zidan qotib qoladi. Hammasi bor desa, bolangizni davolaymiz. Agar ertalab yaxshi yeydi, ovqat dvoynoy yeydi deydi. Unaqa shikoyati yo'q deydi. Nima yana sizni bezovta qilsa? Yuzda shu oq dog'chasi bor deydi. Yo, to'xtang deymiz. Chunki bu oq dog' zamburug'niki bo'lishi ham mumkin. Bizda juda ham ko'p xato fikr tarqalib ketgan. Yuzda oq dog'i bormi? Bo'ldi. Unda gijja bor. Bor deydi, yuboraveradi. Oq dog' qachon ko'paydi? Mana hozir sezonnida, basseynlarda chunki ko'proq zamburug'ga mos bo'ladi. Bu ikkasi bir-biriga mos emas-da. Miyasi singib qolgan. Yuzida oq dog'lar bo'ldi, gijja bor. Gijja deydi, даже lamlar haqida tushunmaydi ham. Gijja bor, tamam deydi. Shunaqa bo'lganki, patok, o'sha dog' bo'ldi, tekshirganda gijja chiqib kelar ekan. Tekshiring. Ha, bu gijja bilan bog'liq degan.
Holbuki uni hammasi ham gijja bilan bog'liq bo'lmaydi. Men o'zimni praktikamda 80% zamburug' bilan bog'liq. Basseynda cho'mildi yozda. Cho'mildi, quyosh prima urdi, to'g'ri luch urdida najjada oqdoqlar. Ona ota yuguradi. Gijjaga olib boraveradi, tekshiraveradi, klizma qilaveradi. Holbuki lamblida klizma befoyda. Klizma yetib ham bormaydi lamblida turgan joygacha. U hamma pul aytadiki, charchadik. Bola hech nima o'zgarmadi, dog'i ketmadi dedi. Muammo boshqa joyda bo'ladi. Gijja ko'proq pastki qismda, ichaydi pastki qismlarda parazitlik qilib yashaydi. O'zbekiston aholisi hozir eng ko'p uchraydigani ko'proq bolalarda bo'ladigan astritsa deymiz, entrobioz, kichkincha oq qil gijja. Juda ko'p bog'chalarda, bog'chaga boradim, bor deyman. Nimaga deganda, bu shunaqa narsaki, bir kunda 300 mingtagacha tuxum qo'yadi u. U qayerga tushadi? Bola obvezatsiyani bog'chaga boradi, bog'chaga tushadi. Havolarida ham to'la deyman. Bog'chaga boradimi? Men har doim aytaman, "Mana shu gigiyenasini qarab tur. Tirnoqlarini tayyorlab tur" deyman. Lambli bu o'zi boshqa narsa. Lambli ko'proq aytamanki, unda ham shunaqa, просто lamblida bitta e'tibor qiladigan joyimiz bor. U tepa qismida, ya'ni o't yo'llarida 12 barmoqli ichida ko'proq tepada parazitlik qiladi. Mana bu shaklda xifchillari bilan. Nimaga undan qo'rqamiz? U asosiy bizda ovqat yegandan keyin hazm bo'lish uchun oshqozondan keyin qaqa o'tadi 12 barmoq ichakka. Asosiy vitamin, kaliy, kalsiy, minerallar bor. Hamma narsa shu yerda so'rilish kerak. A bu so'rilayotgan paytda lambla keladi, ular ham nima yeydi? O'sha narsani yeydi. Natijada men har doim aytaman, tushuntiraman. Mana lambla 2-ga bo'lindi, 2-ga bo'lindi mana protoka yo'l jilsini yo'lladi o't yo'llarida. Dvaynoy ko'payib ketdi. Xivchillari bilan men butun badanim bilan yopishib oldi, o'shadagi hamma kerin bolamizga bergan vitamin hammasi yeb olaveradi. Bolagacha yetib bormaydi. Natijada nima bo'ladi? Nimaga ertalab ovqat yegisi kelmaydi? Ertalab o't oqaman deydi. Pastga probka orqaga ketadi. Oshqozonga boradi. O'sha uchun unda to'qliq hissi. Katta odamlarda ham bo'ladi. Ko'ngli aynib, ertirib ovqat yegisi kelmaydi. To'qliq hissi turadi. O't orqaga. Menga juda ham ko'p gastroenterolog kasal jo'natadiki, oshqozonim og'ridi deb boradi. Zond yutadi. Oshqozon toza, lekin sapro turibdi. Ne ishlasa ekan? Borsa savdo tayyorlanaga borib kel deyshadi. Lambrayni ko'rsin. Va 100% da emas, конечно, 80% da ushlada lambla chiqadi. Bunaqa bolada ko'p oyoq mordi ko'p etadi. Kaliy, kalsiy yetishmovchiligi bo'ladi. Bular bir-biriga bog'liq. Ishyoqmas bo'ladi, fosfor yetishmovchiligi. Bitta ishga borib, "O, yotib oldim" deydi. Kattalarda ham bo'ladi. Magniy chiqib, xotira pastlik. Qani qatga qo'yuvdim? O'zimiz ham bular qani. 2008-yilda men lambla bo'yicha o'zimni bolamda shu muammo bo'lganda ko'tarilganda bolamda xuddi shu shikoyatlar ertalab ovqat yegisi kelmaydi, injiq, jizzaki tekshirishni boshlaganmiz. Bizda gijja nimadan yuqadi? Faqatgina gigiyenaga e'tibor qilmasak. Qo'l yuvilgan, qo'l toza. Har doim qarayman, doktorimiz bog'chaga olib boraman, toza, ozoda, yana qaytib keladi, lekin bolada lambla chiqdi. Nega? O'qisam suvdan 80% suv, qaynamagan suvdan yuqar ekan. Bizda hozir ham bor bu narsa. Endi men 2008-da, 10 yil oldin ham bor edi. Ota-onalarga suv olib kel, baklashka 5 litrlik suv olib kellarni yetmaydi deydi. Onalar suv olib boradi. Hozir bizda suvni xili ko'p. Kim qanaqa suvdan olib bordi bilmaysiz. Bizda hozir ba'zi bir salqin ichimliklar bor. Qaynatilmaydi. Masalan, soklarni xili ko'p hozir. Hammasini ham tekshira olmaymiz. O'zi shtamp qo'yib beryapti. Bola bog'chaga ketdi, maktabga ketdi. Biz yaxshi ko'rganda nima beramiz? Magazinga kirdik, chiroyli etiketka olib beraveramiz, qaramaymiz uni. Asosan qaynamagan suv bo'ladi. Lam bilan, ya'ni sodda jonivor shu darajada ko'payib ketishiga, chunki katta odamlarda ham ko'p bu narsa, juda ham ko'payib ketgan. De, o'zimizda ham sezamiz shu narsani. O'zimda ham tekshirganda lamlar chiqib turibdi. Ana. Bizani birorta bayramimiz bu suvlarsiz o'tmaydi-da. Birorta bayramimiz. Rangini qo'shyapti hozir. Oddiy arzimagan pulga ham sokla olsa bo'lib turib qoldi-da. Uni taktubini hali surishtirganmiz yo'q. Nima qanaqa suv qanaqaligini bilmaymiz. Uni davolash qiyin emas. Davolasa bo'ladi. Lekin yuqtirish oson. Hozir aytayotganda. Har doim menga savol berishadi. Nega lambla buncha ko'payib ketdi? Daje anaqadan gijjadan ham ko'payib ketdi-da. Gijja tuxumi chiqmaydi. Masalan 10 ta axlat topshirilsa 2-ta 3-tasi chiqadi. Qolganda chiqmaydi gijja. Lekin hammasida lambla bor. Lamblani davosida 3 ta narsaga qaraymiz. 3 ta narsa asosiy narsa. Birinchi, lamblani o'ldiradigan dori.
Albatta zo'l qator, lekin u dorini berishimdan oldin u kattami, u bolami, jigarni bitta tekshirishimiz kerak. Chunki bu gepatotoksin, jigarga ta'siri bor. O'sha uchun ham biz aytamiz, o'z-o'zingdan davolab tashlayverma. Agar jigarlari yaxshi bo'lsa, albendazolni dozasiga qarab doktor o'zi, vrachni o'zi belgilaydi, nazoratga oladi. 5 kun atigi bo'ldi. 5 kun o'ldirdik. Keling, joyida qotirdik, o'ldi u. O'lgandan keyin uni chirtishimiz kerak. Bizda oddiy xalqimizda tushunadi, klizma qilish kerak deydi. Lekin xo'p, oddiy misol, bu aytaymi, o't yo'li 12 barmoq ichi tepada bo'ladi. Klizma yetib boradimi? 10 litr qiling yetib bormaydi. Demak, tepadan dush ich surar qilish kerak 5 kun. 5 kun o'ldiradigan dori, 5 kun ich surar va men har doim 20 kun yoki 1 oy o't haydovchi. Demak, o't haydovchi yaxshi bersa, lamblana uzilib ketadi. O't haydovchiga nima kiradi? Oddiy makkajo'xori papuga. Bu organizmdagi hazmda ishtirok etadigan fermentimiz, ya'ni o'tni yaxshilab haydab beradi. Yoki xafitol hamma taniydi. Allohol hammamiz bilamiz uni. Mana bu narsa hammasi organizmda o'tni yaxshi oqizib beradi. O't yaxshi oqqandan keyin ular muhitda turmaydi, o'lib ketadi. O'zi o'ldirib yubordimi? Endi xo'p o'ldi. Bu yoqdan ich surar qildik, tushirib oldik. Bo'ldi, shu bilan hazm yaxshi bo'laveradi, nimasi ketaveradi, jarayon bir xil ketaveradi. Ko'p kishi menga keladi, lambla ko'zining ichidan chiqar ekan. Qaysi o'rinda ko'zlarda hayotda bo'lmaydi. U hayotda bo'lmaydi. Bu lambla bo'ldi, og'zidan tushdi, keldi. Men bu yerda parazitlik qildi. Bizga kerak ko'proq bolalarga o'sha vitaminlar kerak narsani yeb oldi, pastga tushdi, ich surar qildi, ketdi, tamam. Lambla bansaga yotib davolashga muhtoj emas. A gije deganda bu gije endi boshqa. Gije hali aytganda ko'zga ko'rinadi. Urug'lanadi, tuxum qo'yadi. Eng ko'p uchraydigan gije bizda astritsa, bolalarda uchraydi, ba'zi hollarda kattalarda ham uchraydi. Astritsa bu ham ko'proq bog'chani gijasi deymiz yoki qo'pol qilib aytganda yuvilmagan qo'l. Fekal aral. Fekal axlat, aral og'iz. Qo'pol qilib aytganda axlatdan og'izga tushishi. Katta odamlarda umuman hamma qo'l yuvib oladi. Bolalar hali kichkina, hali aytganda, asosan bizga astritsa bilan kimlar yuboradi? Nevropatologlar, gematologlar. Chunki kam qonlikka chop keladi. O'zi kichkina oq narsa. Bizda men har doim aytaman, nerv oxirlari bor. Organizm tinchlandi, bo'shashdi. Bo'shagandan keyin sekin gije chiqadi. Tuxum qo'yish. Tuxum qo'yish uchun havo kerak, kislorod. Joy ochadi. O'ziga uchtim tog' nerv tomga beradi. Nerv chiqadi, gapirib yuboradi, turib ketadi, siyvoradi. Chunki ochdi, urug'ini tashadi, tuxumini tashadi. Bo'ldi, kirib ketdi. Bola ham tinchlandi. O'sha uchun nervini bo'lib ketaveradi bola. Mana gije tushdimi? Yana deb asabiga ta'sir qiladi bu. Kechqurlar siyib qo'shiga ta'sir. O'sha uchun bularni biz har doim aytamiz, davolash shart. Bularni davolash shart deymiz. Va bu bog'chani gijasi deb qo'yganimizga sabab, chunki juda kichkina bolalarda endi ularni hali aqli olmaydi, qo'lni yuvish kerak degan narsa aqli olmaydi. Ha, kattalar kelganda menda gije bor desa, endi ular katta yigit, ko'rib turibman, yaxshigina kiyingan. Qatta ishlasa bankda ishlayman, qatta mana shaqa oliy ma'lumotli. Lekin gijjam bor deydi. Ular hech qachon qo'lni yuvmay ovqat yemaydi. Har doim qo'lni yuvib yeydi. O'sha uchun ularga aytaman, asab, birinchi asabni tinchlantiraylik. Nervini jahldor emasmisan? Jahling tez emasmi? Asabing. O'zimiz ham charchab asab bo'lsa, boshlarimizgacha nimadir yurganday bo'ladi. Bu asosiy asab bilan bog'liq narsa bo'ladi. Uni o'zini sikli bor. Yana aytaman, tushdi, ko'paydi. Qo'pog'i er xotin bo'lib tuxum tashadi, ma'lum tushib ketadi, tamam, u yillar davomida yashaydigan narsa emas. Biz yana qayta-qayta yuqtiramiz uni. 21 kun yashaydi. Bo'l tushib ketadi. Har doim aytaman, astritsani davolashda birinchi o'rinda gigiyena. Tirnoqlarni tayini tagini olib tozalab, har doim artib, paxtaga vazelin tampon qilib, vazelinni va tampon qo'yamiz. Chunki gije chiqadi, kalasiyo'da shuni olib paxtaga urug'ini qo'yib ketaver. Ertalab o'zi tushib ketadi. Va tabletkasi ham bitta tabletka. Bir kunda bitta yetadi. 11 kun
kunlarga yana bitta beramiz. Bo'ldi. O'sha orada 11 kun vaziyatni tapon qo'yib turamiz. Bo'ldi, mana shuni aytadi. Lekin kattalarda ham uchrab turadi. Kattalarda ko'proq uchraganda men kasbi bilan bog'layman, chunki bozordamisiz deyman. Ular qanaqa? Pul sanada ketdi. Yaxshi bor suvmi? Qiladi yana so'rayman. Unda bitta astritsa emas, ularda bir paytda o'zi 4-ta 5-ta gijja chiqadi. Gimnolipidoz degani bor. Gimnolipidoz. Ya'ni karlikovy tsepini 4-ta nimasi bor, yopishib oladi-da, pastda bo'g'in tashlayveradi. Gimnolipidozlar bor. Bular juda ko'p chiqadi. Shu joydan pulni gijjasi o'ladimi? Mamo ko'proq katta odamlarda. Bolalarda chiqib qolsa aytaman, "Bolangizni pulga pul berib nonga yuborasizmi?" deyman. Ha dedi. Qayerdan bildiz dedi. Gijjasdan bildim deyman. Og'zigacha tiqib o'ynaveradi bolalar. Bittada bilsa bo'ladi. Askaridalar bo'ladi. Shunaqa paytda askaridalarimiz ham ko'payib, ko'p uchrab turadi. Novo ko'proq ko'katlardan yuqadi. Askaridadan biz nima qo'rqamiz? 20 santimetrdan 40 santimetrgacha bo'ladi. Qachonki u urchigan bo'lsa. Nafas yo'llarigacha o'tib, burunlardan ham chiqib ketgan ko'rgan bo'lsangiz dedi. Shunaqa bo'lishi mumkin. Endi u darajagacha borishni o'zi bir qiyin narsa. Unaqalar albatta yotqizib davolanadi. Agar chiqib qolsa, ularda o'sha bosh og'ri bizga kelganda shikoyatini o'zidan ham bilamiz. Har doim axlatda ham ko'rmasin, ko'rinmasin. Keyin bizda Xorazmdan juda ko'p keladi. Ular itchon degan narsa edi, ya'ni xom go'sht deyishar ekan. Itchon. Anaqa cho'chqa salitori bilan hukus salitori bor. Rossiya davlatlarida cho'chqa salitori ko'p uchraydi. Bizda hukusdagi, ya'ni katta bosh ichak yopishgan. Yana tema xom go'shtdan yuqadi. Bizda hukus salitori deyiladi. Va u yopishib oldim, uni boshi asosiy, uni tushirish qiyin bo'ladi-da, pastini tashlaydi. O'si boraveradi pastda, pastni tushiradi. Pastda ham qimillab turadi. To'rbucha lapshada narsa. Hozir kunda asosan Xorazm aholisida ko'p keladi bizga. Ba'zilar aytadiki, mevadan ham yuqar ekan deydi. Ha. Dalalada, daraxtda edi, o'tirib ketgan bo'lsa, birorta yosh bola ichi ketib, lamligicha tuxumlari tushgan bo'lsa, shamol bilan uchib olmani orqani dumi chiqqan joyga qo'ngan bo'lsa va biz olmani yuvayotganda faqat ustini chayvorib bolamiz, o'zimiz ham yeb olsak bo'ladi. Yo'q, ko'katlarni, mahardoyda ko'katni deyman, issiq suvda chayla yoki chayni sodali chelakchaga chayni soda suv qilib ichiga buktirib qo'yla sovuq suvda. Keyin yuvvoringlar deyman, ishqoriy qilib deyman. Nega ko'katdan? Katta-katta dalalarda o'zim necha marta ko'rganman, ustidan mushuklar ham yugurib yotadi, kuchuklar ham yugurib yotadi. Sigir ham o'tib kelyapsiz. Tushib boradi. Chunki ular oraliq xo'jayin ular. Biz asosiy xo'jayin bo'lsak, parazitlar. Ular oraliq bizga tashib beradi. Bilasizmi, toksoplazmoz degani bor. Bu ham gijjani bitta turiga kiradi. Toksoplazmoz. Asosan zreniyaga ta'sir qilib, ko'rlikka chop keladi. Mushulardan, mushulan terisi, mushut kuchulan terisidan ko'p o'tadi. Bu alohida o'zi bir muammoli anaqa toksoplazmoz kasalligi deymiz, qonda bo'ladi. Masalan, lamla, astritsa hayotda qonda bo'lmaydi. Ha, toksoplazmoz bu qonda yashaydigan. Bu qon tekshiriladi, toksoplazmoz MG'da ko'riladi. Bu endi bu alohida to'xtalish kerak bo'lgan mavzu. Uning ham ikki xili bor, o'tkir shakli bor va bo'lib o'tgan shakli bor. Agar o'tkir shakli bo'lsa, bizda ko'rlikka chop keladi. Toksoplazmozni u qaytmas jarayon, juda ko'p bunaqa bemorlarimiz bor. Toksoplazmozni fensedar bilan, uni kompleks immun sistemasi ko'tariladi, vitaminlar beriladi va asosiy dorisi bu fensedar, foliyaviy kislota bilan beriladi. Uni albatta o'zi lichenya qilolmaydi, albatta bansada malakali vrach, hamma vrach ham davolalmaydi uni. Kasallik har bir odamda individual tarzda kechadi. Shuni hisobga olgan holda qanday davolanish muolajasini tanlashingizdan qat'iy nazar, shifokoringiz bilan albatta maslahatlashing. Parazitlarga qarshi kurashishda eng oson yo'l tozalikka e'tibor berishdir. Yana qanday kasalliklar to'g'risida ma'lumot olishni istaysiz? Izohlarda qoldiring. Sog'lom hayot tarzi sizni hech qachon tark etmasin.